Big Shock Studiyası takdim etadi. Nima bo'ldi Nilufarga? Qayerda? Qayerda u? Gapiring! Jim turgin! Bitta iflos menga tegajoqli qilmoqchi edi. Nodir aka kelib qoldilar. Keyin bilmasdan o'ldirib qo'ydilar uni. To'g'risini aytsam, bu yerga kelin bo'lib tushganimdan beri eng sokin kunim bugun bo'ldi, oyijon. Bahodirga qaytganimizni ko'rsatib qo'yish vaqti mana kelibdi-ku. Qayerdan bo'lsa ham topishimiz kerak. Qani, qidir, qizni qo'yib yuboringlar. Tinchlikmi qizim? Nimalar ro'ylab o'tiribsan? Hech narsa dedi. Xayol surib o'tirgandim. Xayollaringni qo'y qizim. Ertadan kompaniyaga ishga chiqasan. Agar shu holatda o'tiraversang, bu ish seni yutib yuboradi. Xo'p dedi. Harakat qilaman. Lekin kompaniyaga borib, nimadirni o'zgartiraman deb va'da bermayman sizga. Juda ham kuchsiz bo'lib qolganman hozir. Menga qara qizim. Hech narsani o'zgartirishing shart emas. Muhimi harakat. Kuchsizligingni o'zim ham ko'rib turibman. To'g'risi, o'tgan voqealarni unutib, ozgina kuch to'plab olishing uchun kompaniyaga bor. Har qalay yozilasan, chalg'isan, odamlar orasida bo'lasan. Men bilaman. Senga doim qattiq gapirganman. Lekin farzandlarim ichida eng yaxshi ko'rganim sensan. Meni qizim, bunaqa ko'z yosh oqizib o'tirmasligi kerak. Shundaymi? Xo'p dedi. Bo'pti qizim, o'zingni qo'lga ol, xo'pmi? Men seni ertaga ishda kutaman. Xo'p. Bahodir aka, Bahodir aka. Hayotning yigitlari yig'ilyapti. Ketishimiz kerak. To'plansa to'planaversan. Men endi qo'rqadigan joyim yo'q. Biz yigitlar ozchilik. Nima qolganlarni ham chaqiraymi? Kerak emas. Bitta o'zim yirtaman hammasini. Alo. Alo, dada. Eshitaman, Iroda, gapir. Nilufar topildi, dada. Uyda bu. Tinchlikmi, Bahodir aka? O'zingga shukr. Nima bo'pti? Qizim topildi. Nilufar uyda ekan. Hayriyat. O'zingga shukr. Hayot. Qoningga cho'miltiraman hali. Bu tirmizakdan qutuldim desam, yana qaytib keldik uyga. Nimaga meni bolam, begona bolani aka deyish kerak? Bu narsaga yo'l qo'yolmayman. Nima qilib bo'lsa ham uni bu uydan yo'qotishim kerak. Tinchlikmi, oyijon? Ha, Gulruh. Nima qilib o'tiribsan? Qorong'i tushib ketdi, yur ovqatlanamiz. Xo'p, oyijon. Haliga Nodir akam shu yerdamila? Bilmayman, men ko'rmadim. Seni yoningda edi shekilli? Yo'q, uyda emaslar menimcha. Kech bo'lganda qayerga ketgan ekanlar?
Sizge hiç narsa demadı ama? Hiç narsa demadı. İşi bosa gereydi. Yuraqa. Oqatlanamız. An nadirken ya beka çıkandırdı zarıl işi bosa. Hapaycan. Yuraqa. Ke. Hanım al dostum. Canımız amalı gidi bayram kukvalilik. Kim bile derdi ki barımız mı yoğumuz mu? Ha, bu canı yem işan çıkamadı oza. Yadgar, lekin menden bitti can karz buldun. Vakti de yeti bardım ha uzman. Çünkü hayranman aziz. Kayırdan top geldin mi sana? Arkayından küzetip bardım Yodgar. Ha. Bu hayat degeni başına yakmagen de özmenge. Yo, topponçanı kayırdan aldın, şunu çünmeyem ben. Kayırdan bulardı, onu çadokondan aldım. Suvenir ku. Suvenir? O hakikisi bulan bir kıl, hatta ki senin farkı gibi olmabsan onu. Şuna ki vaziyet tarası hiç bir adı. Suvenir degen, içi de okuyamamızı geri. Okunuma kıladı Yodgar içi de. Şunçaki korku çıkıyor kendim ona. Ha bu, yakşayam hayat ata verdip komadı. Menge koçulup sene bulup gitar mı deyin? Oyuncağı bulan hakiki topponçanı farkı gibar mı diyor? Yani o yüzden mafyaya soğukeni göreyim mi? Tunke. Laziz. Yodgar, sende ciddi gapın var. Haliyen bulsa, bunlardan uzaklaş. Niyeti yakışmaz bunların. Nima gap go'zalim? Kech bo'lganda eslab qopsiz? O'zim yaxshi yigit. O'zingizni ko'ra olmasam, hech bo'lmasa ovoz eshitay dedim-da. Aa. Nimaga endi ko'ra olmas ekansiz? Men uydaman. Maza qilib ziyofat qilib o'tiribman. Demak, borsam bo'ladi. Ko'rging kelayotgan bo'lsa, kelaver shu yerga. Borolmaydi deb o'ylayapsiz shekilli. Yaxshi yigit, boraman hozir. Bemalol go'zalim. Yodgar? Ha. Kim o güzelin? Keç bugün de kimi çakır yapsan? Torusunu etsem uzunmam yakıştığını miyim ben? Koçede bir mertte kuruşu boynumga asılı oldu. Mayla indeme. Koy ver. Kese kevursun. Ziyafet ayol kişi bilen çıraylı otadı. Yodgar? Hatını itaşıp getip ancak inalıp kopsan orta. Mayli, mehmoning bor ekan, men keta qolay. Tushungan odamga sadaqasi ketsa arziydi-da, aziz. O'zing tushungan bo'lasan-ku. Ha, bo'pti, ketdim. Mayli. Mayli. Sog' bo'l. Lekin sendan bitta jon qarzman. Mendan bitta jon qarzsan, bilib qo'y. Yaxshi etvor, gaplashamiz. Xo'p, yaxshi qol. Va, yaramaslari. Buni qara. Vayron qilishibdi-yu. Bu narsalar topiladi hayot aka. Muhimi jon omon bo'lsa bo'ldi. Jonimiz Robbimni qo'lida Ali. O'zi xohlagan paytda olaveradi. Qachongacha joningni hovuchlab yashaysan? Endi o'zini asraganni Xudo ham asraydi deyishadi.
Bizi canımız ko'chada qolib ketmagan. Bazı da senden hem akıllı fikirler çıkıp qoladi Ali. Ye. O'zi qopdi-ku. Orqasida yozuv bor ekan. Hayot aka. O'ldirsang, o'zimni o'ldir. Bolalarimga tegma. Bahodir bizga xat qoldiribdi. Bolalardan xavotir olyapti. Mehribon ota. Bahodir. O'rgan Ali, o'rgan. Xo'sh. Bu yerlarni o'z holiga keltir, xo'pmi? Ivirsib yotmasin. Xo'p bo'ladi. Tezlash. Nilufar. Seni Yodgor qutqarib qolgan rostmi? Ha, opa. Mehribonis bugun qahramonlik ko'rsatdi. Balki uyushtirilgandir Nilufar. Yodgor shu yo'l bilan dadam nishonchiga kirmoqchi bo'lgandir. Bo'ynimdagi izni qarang, opa. Agar eris yana 10 soniya kech qolganida o'lib bo'lgan bo'lardim. Bu uyushtirilgan bo'lishi mumkin emas. Ular rostdan ham meni o'ldirmoqchi bo'lishdi. Lekin baribir tushunmayapman, Nilufar. Agar uyushtirilgan bo'lmasa, Yodgor akam qayerdan ularni topib boradi? Qana qilib qutqarib qoladilar seni? Bilmadim, opa. Lekin pochcham to'g'risi meni qutqardi. Meni qutqaraman deb o'zi ham o'lib ketishi mumkin edi bugun. Kelib-kelib pochcham qutqardi ya. Hozir. O'zlari-ku. Yaxshimisiz? Nahotki bu sen bo'lsang. Albatta. Qo'yilma, lekin. Kela olmaydi deb o'ylaganmidingiz? Biz bitta gapiramiz. Boraman degan joyimga boraman. Yaxshi. Kepsiz-kepsiz ichkariga, marhamat bo'lmasa. Bayramni davom ettiramiz. Keling. Qani marhamat stolga. Balki menga sherik bo'larsiz. Shundoq ham. Ko'payib ketmadimi Yodgor aka? Buguncha yetar balki. Yaxshigina bayram qilgan ko'rinasiz. Bayram ertalabgacha bo'ladi, Gulchiroy. Sen kelding degani endi boshlandi degani bayram. Nega unda musiqa eshitilmaydi? Musiqasiz bayram bayram ekanmi? Musiqami? Albatta. Hozir. Pulitim qaniydi meni. Biroq so'zingiz. Qanaqasidan qo'yib bering. Tushundim. Tinchlikmi, nimaga chaqirding meni? Rahmat aytish uchun chaqirdim Nodir aka. O'sha kuni vaqtida yetib bormaganingizda balki
O'zim osgan bo'larmidim. Yaxshi. Ko'zing ochilgan bo'lsa bo'ldi, Asila. Buyog'iga aqlingni ishlatib ish qiladigan bo'lding. Bir narsani o'ylab qoldim, Nodir aka. Ayol kishi uchun baribir bitta suyanchiq kerak ekan. Hammasini boshidan boshlarmiz balki. Men oilam bor endi, Asila. İstesem ham boshidan boshlolmayman. Lekin bitta yo'li bor. Nima desangiz ham roziman. Hamma shartlaringizga roziman. Faqat meni ham bitta shartim bor. Nima ekan? Buni Gulruxdan yashirmaysiz. Bir kun yonda qolsangiz, ikkinchi kuni meni yonimga kelasiz. Navbat soat millarida to'g'ri aylanish kerak. Haftada bir marta xabar olish uchun uylanmang menga. Yaxshi. Xo'p, endi bu narsa aytsak bo'ladimi? Kelin qani? Oshxonada. Xullas gapimni eshitlaring. Xullas gapimni yaxshilab eshitdi hammaga yetkaz. Bundan keyin hech kim meni ruxsatimsiz ko'chaga chiqmaydi. Eshityapsanmi? Agar kimdir chiqmoqchi bo'lsa ham, yonida qo'riqchi bilan chiqadi. Uydan xohlagan paytida chiqib, xohlagan paytda kirishga faqat Boburga ruxsat. Tushundinglarmi? Qolganing hammang uyda o'tirasanlar. Sardorchi, dada, maktabi nima bo'ladi? Bormaydi. Kerak bo'lsa, telefon orqali onlayn o'rganadi. Tushundilaringmi? Tushundik, dada, xavotir olmang. Ko'chaga chiqishga yuragimiz ham qolmadi endi. Tushungan bo'lsang juda ham yaxshi. Iroda qani? Opam ko'chaga chiqib ketdilar. Pochcham bilan ko'rishmoqchi bo'lsalar kerak. Yarim kechasida balo bormi ko'chada? Menga qara, yodgor bilan ko'rishib nima qiladi hozir? Agar juda ham ko'rgisi kelayotgan bo'lsa, ertaga kunduzi olib borib kelardim o'zim. Endi ko'rishsa er bilan ko'rishibdi, Bahodir aka. Begona odam bilan ko'rishgani yo'q-ku. Agar shu yodgor bo'lmaganda, hammamiz ko'z yosh qilib o'tirgan bo'lardik hozir. Men Iroda eri bilan ko'rishmasin demayapman. Ehtiyot bo'lsin deyapman. Har bir tayni ketingdan odam qo'yilgan. Bu ifloslarni bir yo'liq qilmagunimcha hammang uyda o'tirasan. Tushundilaringmi? Iroda kelsa tayinlab ayt. Xo'p. Senga musiqa kerakmidi? Albatta. Bir og'iz gapingiz. Ana. Kimsan o'zi, Guli? Kim seni meni yonimga jo'natdi? Bu nima deganingiz, Yodgor aka? Nima, menga ishonmayapsizmi? Bu dunyoda men ishonadigan faqat bittagina ayol bor edi, Gulchiroy. Ular ham o'tib ketdilar. Desa hech kimga ishonmay qo'yganman. Kim edi Yodgor aka u ayol? Onangizlarmi? Sog'indingizmi? Onam o'rni har kuni bilinadi, Guli. Ayniqsa bugun har kundan ham ko'proq bilindi. Sen onang bormi?
Demek sen men kabi baxtsiz ekansan-da. Bilmadim Yodgor aka. Men hayotimni sarhisob qilmayman. Xursand bo'lib o'tkazgan har bitta kunim bayram men uchun. Unda bugun xursand bo'lamiz, Guli. Qani tayyormisan? Tayyormiz, assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Sizni kutayotgandik. Kutayotgan bo'lsang, ketdik. Har bir soniyamiz g'animat. Xo'p bo'ladi. Yigitlar chetda hammasi. Bo'pti, yur. Bugun bizni bayram, Guli. Tanishganimiz birinchi kunini nishonlaymiz. Musiqa yoqyaptimi? Albatta. Menga ham juda ham yoqyapti. Zora. Bilasam, seni lablaring o'ylaganimdan ham chiroyliroq ekan. Yodgor aka. Oy. Iroda? Iroda. Nima desam ekan? Noto'g'ri tushunyapsan. Bu yerda hech narsa bo'lgani yo'q. Iroda. Ming la'nat bo'lsin senga. Seni uchratgan kunimga ming la'nat bo'lsin. Iroda. Iroda. Tinchlikmi Yodgor aka? Nima bo'ldi? Dav bo'ldi, Guli. Balo bo'ldi. Nega baqiryapsiz, tinchlikmi? Bu ikkinchisi. Bular nimani reja qilyapti? Menimcha, hayotni bosmoqchi bo'lishyapti. Tezroq xabar berishimiz kerak. Aliga qo'ng'iroq qil. Ob bo'ladi. Alo, Ali. Bular juda ko'pchilik to'planib chiqib ketishyapti. Menimcha bizni ofisga ketishyapti. Hayot ekani ogohlantirish kerak. Bahodir ham ular bilan birga. Xo'p bo'ladi. Ani ko'raylik-chi nima bo'larkin. Sal chetroq qol, bizni payqab qolishmasin. Yaxshi. Yana Yodgormi? Undan boshqa kim ham bo'lardi Madina? U odam umuman haddini bilmay qoldi. Xo'p, nima qildi haddini bilmay? Yoki qo'l ko'tardimi sizga? Undan ko'ra qo'l ko'targani ming marta yaxshi edi. Uyga borganimda
eşitsen kulgin keladi. Yana bitta qiz bilan vals kechishayotgan ekan. Kecha ham borganingizda shunaqa deb qaytib keldingiz. Bugun ham shunaqa deyapsiz. Shuncha gapdan keyin ham ketmabdimi kechagi qiz? Aslida hamma gap mana shunda Madina. Eng qizig'i bunisi umuman boshqa qiz edi. Endi tushunyapsanmi? Yodgor kimligini? U ahmoq har kuni uyga har xil qizlarni topib kelyapti. Xafa bo'lmagin u. O'shanda Xudo seni asirgan ekan. Senga kelayotgan baloni menga birib yuborgan ekan. Qayerdan ham tegdim shu iflosga. Ming afsus. Hayot aka. Ha, nima gap Ali? Ketishimiz kerak, Hayot aka. Bu yerda qolishimiz hozir xavfli. Nega? Nimadan cho'chiyapsan? Bu yer o'z uying, o'lan to'shaging bo'lsa. Ular tarafdan hozirgina xabar keldi. Yigitlarni to'plab chiqib ketishibdi. Bahodir ham ular bilan birga ekan. Ko'pchilik bilan kelishayotgan bo'lsa, demak, bizi yonimizga kelishyapti. Xo'sh. Nima qilamiz unda, Ali? Quchoq ochib kutib olamizmi? Nima desangiz shu. Yigitlarni to'playman? Shart emas. Hozir katta janjalni vaqti emas, Ali. Unda nima qilishimiz kerak, shef? Qo'l qo'shtirib o'tirmaymiz-ku. Ali, Ali, yoshsan, yoshsan. Davlatdan panoh so'raymiz. Boshimizda otangman deb turgan davlatimiz bor-ku. Hech narsani o'ylama. O'zimga qo'yib beraver. Tushundim. Bo'ldi, boraver. Xo'p bo'ladi. Bu dil vaslin qumsaydi qani buni ko'rmasam bu ko'zlarim ko'r bo'lsaydi bu ko'zlarim ko'r bo'lsaydi Ko'kdagi yulduzi Bag'ringdagi o'zga kim Tim bo'lgandek
Uxlamadingmi mi Gulruh? Qayerda edingiz Nodir aka? İş bilan chiqqan edim. Nimaga so'rayapsan? Tinchlikmi? Ovqatingizmi? Yo'q, rahmat. Qornim to'q. Yotib uxla. Asilani yonidan kelyapsiz, to'g'rimi? İstegen vaqtingizda istegan joyingizga borishingiz mumkin. Lekin men qayerda edingiz deb so'rashga haqqim bor. Nimaga bordingiz uni yoniga? Ey, hech kim senga Asilani oldiga bordim degani yo'q-ku hali. Qayerdan o'ylab topasan bunaqa gaplarni? Men nima qilaman uni yonida? Bilmadim, Nodir aka. Lekin nimagadir sezganday bo'lyapman. Hayolimda xuddi Asila bilan topishvaganga o'xshaysiz. Bo'ldi endi, keyin gaplashamiz, Gulruh. Hozir kayfiyatim yo'q. Yotib uxla. Dadangning gapini eshitding-a? Hech qayerga chiqmaysanlar endi. Lekin uyda bir umr qamalib o'tirmaymiz-ku, oyi. Men ko'maylar. O'tirdim ham deylik. Kelinoyimchi. Kelinoyim uyga bormaydilarmi? Onasi bilan ko'rishmaydimi? Kerak bo'lsa, Madinani onasini o'zi kelib ko'rib ketadi. Bugun o'zida 10 yilga qaritdilaring meni. Hech biringda mendan oldin o'lishga haqqlaring yo'q. Agar kimdir o'lish kerak bo'lsa, birinchi bo'lib men o'laman. Hammang o'zingni ehtiyot qilishga majbursan. Tushundingmi? Tushundingmi deyapman. Senga gapiryapman. Tushundim, oyi. O'zingizni bosing. Assalomu alaykum, oyi. Qayerda eding? Sendan so'rayapman. Tinchlikmi? Nimadir bo'ldimi? Hech narsa bo'lgani yo'q, oyi. Shunchaki hammasidan charchadim. O'sha ablahlar birinchi bo'lib meni o'ldirib yuborsa yaxshi bo'lardi. O'zi bu uydan g'urbat arimay qoldi. Bilasmi azizjon? Mana oddiy yer chuvalchangi o'zini o'zi bemalol boqadi. Qanday deysizmi? Yer ostida o'z ozuqasini o'zi topadi. Chanqasa o'sha yer ostidagi suvlardan ichadi. Qisqich baqachi. Maladets. Yaxshi qipsan, zo'r. Tayyormisizlar? Hammasi tayyor. Qolganlar ofisni o'rab olishadi. Bosamizmi? Bir yoqamizmi? G'ani o'zingni bos. Nima, hozir shuncha bolani nimaga chaqirib qo'ydim? G'ani o'zingni bos. Men bir narsani sezmasam, harakat qilmayman. Birinchi bo'lib o'zim kiraman. Qolganlar tayyor tursin. Yo'q, Bahodir aka. Bunga ruxsat bermayman. Undan hamma narsa kutsa bo'ladi. G'ani, o'zingni bos. Bolalar tayyor tursa bo'ldi. Bahodir aka, iltimos, shu safar yo'q demang. Men ham kiraman birga. Men ham kiraman. Xo'p. Yur. Bolalarga ayt, tayyor tursin. Qassob, telefoningga hushyor tur. Hamma bolalar tayyor tursin. Ha, bo'ladi. Bolalar qani, hamma yig'ilamiz. Bo'linglar. Kelinglar. Qisqich baqani, ikkita baquvvat tirnoqlari yu oyoqlari bo'lsa ham, u chig'anoqlarning bo'shagan chig'anog'ida yashaydi. Chunki uni o'z vatani yo'q. Hozir ishora bo'lishi bilan orqada hammamiz bostirib kiramiz. Tushunarli-a? Shoshilmasdan hayot tushunyapsizlarmi? Xullas, hammamiz e'tiborli bo'lamiz. Sen ichkariga kirasan. Xullas, atrofni o'rab olamiz. Hushyor bo'ling.
Hammamizdan birortasi qochishga yo'l qo'ymaladi. Tushundilaringmi? Tushunarlimi? Bosamiz bo'ldi. Olg'a. Tushunyapsizmi? Keling, keling, Bahodirbek. Xushvaqt bo'ling. Hayotbek. Assalomu alaykum. Ko'rishmaganimizga mancha bo'ldi, Bahodir aka. Yaxshimisiz? Rahmat, tergovchi. Sen so'raganingdan beri yaxshiman. Nima qilib yuribsiz bu yerda? Hayot do'stimiz O'zbekistonga qaytganini eshitib, bir yo'qlab qo'yib deb keldim-da. Ha bu yo'qlaydigan odam 10 ta kishi bilan keladimi? Ko'chadagi odamlaringizni ko'rib bo'ldik. Yana nimani boshlamoqchisiz? Gohida biz 10 kishi bo'lib kelamiz. Gohida yolg'iz yuramiz. U bizning ishimiz. Yo'sizlar qonunda 10 kishilashib yurishmasin degan joyi bormi? Qonun hammamizniki, Bahodir aka. Sizniki, bizniki degan narsa yo'q qonunda. Shunchaki qiziqib so'radim sizdan. Menga desa 100 kishi bo'lib yurmaysizmi? Bo'ldi, bo'ldi Azbek. Qizishmang. Bahodirbek bizni eski qadrdonimiz. O'zimiz gaplashib olamiz. A, Bahodirbek. Ha, albatta. Ertaga sizni mehmonga taklif qilib keldim. Ha, kesangiz boshim osmonga yetgan bo'lardi. Albatta boraman. Sizdek insonni mehmoni bo'lish biz uchun sharaf. Ertaga 18:00 da G'anibek ukamizi choyxonasida sizni kutib olamiz. Bo'ldi, vaqtida boraman. Albatta. Xalqda maqol bor-u. Aytilgan joydan qoma. Aytilmagan joyga borma deyishadi-yu. A, nima dedingiz? Sizni kutib qolamiz, Hayotjon. Xush ko'rdik. Sog' bo'lasiz. Salomat bo'ling. Bahodir aka qoyil, lekin ha bu ilonni yog'ini yalagan ekan-ku. Endi tushundingmi? Qoyil qoldim lekin sizga. Men senga aytdim-u, bir narsani sezmasam bir ish qilmayman deb. Ha, kimdan panoh topganini ko'rdingmi? Shunaqalar bor-ku. Hamma yoni bulg'iydigan shunaqalar. Olib kelib qo'ygan odamini qarang. Bahodir aka? Gapir. Mehmondorchilikni hazillashib yetdingizmi? Men hazil qilganimni ko'rganmisan? Uni haqiqiy mehmonday kutib olamiz. Tushundingmi? Yo'q, qanaqasiga? Ertaga ko'rasan. Shoshma. Ketdik. Qassob, labay. Bo'ldi, tarqal. Xo'p bo'ladi. Bolla adboy. Tarqalamiz. Toming ketib qopti sen, Asila. Menga qara, qanday qilib ikkinchi xotin bo'lishga rozi bo'lding, a? Ming marta o'ylab ko'rdim, opa. Bundan boshqa chorim yo'q meni. Bolam yonida bo'lish uchun shunga rozi bo'lishim kerak edi. Bir vaqtlar Anvar akang ham menga birga yashayveramiz degandilar. Nozima shunchaki ikkinchi xotinim bo'ladi degandilar. Yo'q deb uydan haydab yuborgandim ularni. Gulruxdan umid qilaman endi, Asila. Zora Gulruxxon eriga ikkinchi xotin bo'lishga qarshilik qilsalar. Gulruh bilan ishim yo'q meni, opa. Rozi bo'lmasa, menga desa, yo'q bo'lib ketsin.
Bari bir gem Nodir akaning yoniga qaytaman. Ahmoqni katta kichigi bo'lmaydi deb shuni aytsa kerak-da, Asila? Menga qara. Bilganingni qil. Qadringni yerga urib, xor bo'lib yuraver, xo'pmi? O'rgildim sendan. Bilganingni qil. Ahmoq xotin. Nima bo'ldi, Azaka? Rostdan ham o'zini qizi o'ldiribdimi? Uni sen o'ldirgansan, Nodir. Eng qizig'i qizi esa meni o'ldirganman deb bo'yniga olyapti. Nima qilding? Pul berding unga ham. Nima deyapsiz, Azaka? Ortiqcha pulim bor ekanmi meni? Agar yo'q demasangiz, bitta iltimosim bor edi, aka. Qani, gapirchi. Qo'limdan kelsa yordam berarman. O'sha qiz bilan ko'rishtira olasizmi meni? Bir daqiqaga bo'lsin. Qamoqdan saqlab qolganiga ko'ngling bo'lmay ketyaptimi? Yoki minnatdorchilik bildirib qo'ymoqchimisan? O'zingni qarzdor his qilyapsanmi? Balkim shunaqadir, Azizaka. Bo'lar ish bo'ldi. Iloji bo'lsa ko'rishtirsiz, xursand bo'lardim. Ko'rishtiraman, Nodir. Sizlarni o'zaro suhbatingizlar o'zimga ham qiziq bo'lyapti. Rahmat aka. Gapiravering, Bahodir aka. Nimaga chaqirdingiz meni? Ikkalamiz yashaydigan uyga bormay qo'yding. Siz kasalsiz, Bahodir aka. Men jinni bo'pmanmi? Spit bo'lgan odamning oldiga borib.